Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Bugungi dasturimiz orqali e'tiboringizga ilhom baxsh etuvchi bir voqeani so'zlab beraman. Yoshlikda yigit sevgisini rad etgan qiz, yigit shaxsiy klinikasini ishga tushirgandan so'ng u bilan munosabatlarga qarshi emasligini bildirgan. Maktabda yo'q, men birinchi muhabbat nima ekanligini yaxshi bilganman. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun hozir biz bundan 2 oy oldin Minox tilogan klientimiz bilan ko'rishdik. Dorini effekt haqida o'zlaridan biroq so'rasak. 2 oy oldin men Minox deldan 2 dona olgan edim. Natijasini ko'rib turibsizlar. Hozir yana 4 dona olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Haqiqatan ishonchli ekan. Olaversanglar bo'ladi. 2 oy oldin holat qanaqa edi aka? Oldin 2 oy oldin pashta yo'q hisob edi-da. O'zim ham ishonmagandim, lekin effektiga gap yo'q, meni ko'rib turibsizlar. Nasibsa, men 4 olib ketyapman, ishonchli sheriklarga. Olmoqchi bo'lganligini nima deysiz aka? Bemalol olaveringlar, ishonchli ekan, gap yo'q. Mayli aka, tinch bo'ling. Yoqtirgan qizim mendan bir sinf quyida tahsil olganda. Uning ismi Rita edi. O'sha paytda u men yaqinda o'qib tugatgan kitobdagi qirolicha Navarskayga juda o'xshab ketardi. Shu bois men uni Rita emas, balki Margo deb chaqirardim. Bunga javoban u faqat jilmayib qo'yardi. Rita meni o'ta aqlli inson deb o'ylardi. Balki men haqiqatdan yaxshi tahsil olgandirman. Biroq u o'ylagan darajada o'ta aqlli bo'lmaganman. Shunchaki men kitob o'qishni juda ham yoqtirardim. U bo'lsa, meni omadsiz deb o'ylardi. Shu tufayli Rita mening ota-onamdan ko'ra badavlatroq insonlarning farzandlari bilan ko'proq muloqot qilishni afzal ko'rardi. Meni yolg'iz onamning o'zi voyaga yetkazgan va bizlarga qo'lidan kelgan barcha narsani muhayyo qilishga harakat qilgan. Onam singlim ikkimizni boqish uchun birdaniga ikkita joyda mehnat qilardi. Kasbi bo'yicha u bolalar shifokori edi. Biroq ishdan so'ng hamda dam olish kunlari dorixonada farmatsevt bo'lib qo'shimcha pul ishlab topardi. Singlim bilan ikkimiz doimo yaxshi shifokor bo'lishni orzu qilardik. Rita menga aytarli e'tibor bermasdi. U go'yo o'zini sevishga ruxsat berardi xolos. Ammo bundan ortiq emas. Biroq badavlatroq yigitlar bilan u tungi klublar hamda turli o'tirish kechalariga borardi. Maktabni tamomlaganimdan so'ng nima bo'lishdan qat'iy nazar u bilan munosabatlarimni davom ettirishga qarshi emasdim. Biroq ushbu taklifimga javoban ustimdan kulganicha kechirasan. Biroq sen mening romanim qahramoni emassan. Menga tamomila o'zgacha yigitlar yoqadi. O'ziga ishongan hamda quvnoq. Sen esa kitoblaringda o'qigan aqlli so'zlar bilan gapirishni xush ko'rasan. Shuning uchun sen menga biroz zerikarli tuyulasan, deb aytganda. Uning so'zlari menga juda ham og'ir botdi. Nahotki bizning davrimizda kitob o'qish yomon jihat bo'lsa. Shundan so'ng Ritaning sevgisidan batamom umidimni uzib, xotirjam qoldi tibbiyot institutiga o'qishga topshirdim. Uni mutlaqo unutib yubordim desam biroz yolg'on gapirgan bo'laman. Negaki men javobsiz sevgidan ancha paytgacha o'zimga kela olmay yurdim. Biroq o'qish jarayoni ichimda kechayotgan ushbu tuyg'ular bilan kurashishimga yordam berdi va o'qishni tamomlash arafasida men birinchi muhabbatimni butkul unutdim. Men institutda Dash ismli yoqimtoy qiz bilan tanishdim. Va u Rita kabi meni zerikarli va xudbin deb atamadi. Balki bizlarni umumiy bir jihat bog'lab turganligi uchun shunday bo'lgandir. U ham meni kabi tez orada shifokor bo'ldi va biz turmush qurdik. Oradan 1 yil o'tib, oilamizda shiringina qizaloq dunyoga keldi. Men shunchaki baxtiyor edim. Oradan yillar o'tdi. Rafiqam ikkimiz tibbiyot sohasida ancha yaxshi mutaxassislar qatoriga kirardik. Shu bois xususiy klinika ochishga qaror qildik. Bu paytga kelib singlim ham shifokor bo'ldi.
Biz yaxshi mutaxassislarni atrofimizga yig'ib ishga sho'ng'idik. Kunlarning birida qabulimga bir yosh ayol keldi. Uning yo'g'i menga juda ham tanish ko'rindi. U meni anchadan buyon taniydigan insondek ismimni aytib chaqirdi. Shundan so'ng men uni darrov tanidim. Bu Rita edi. Suhbat jarayonida o'tgan kunlarni eslarkan, u tushunarsiz yigitlar deb mendan voz kechganida qanchalar ahmoq bo'lganligini ochiqchasiga tan oldi va shaxsiy hayotini hali hamon yo'lga qo'yib ololmagandan shikoyat qildi. Biroq uning so'zlarini endi menga mutlaqo qizig'i yo'q edi. Men u bilan shunchaki xushmuomalalik yuzasidan gaplashdim xolos. Keyin esa kutilmaganda u meni uchrashuvga taklif qildi. Ammo men unga rad javobini berdim va buni mamnuniyat bilan amalga oshirdim. Yo'q. Men bunday qila olmayman. Mening rafiqam bor va u bilan har oqshomda o'qigan kitobimizni birgalikda muhokama qilishni yoqtiramiz va bu biz uchun juda ham qiziqarli deb aytdim. U nimaga shama qilayotganimni darhol angladi. Hamda shoshganicha o'rnidan turib, xayrlashmasdan xonamni tark etdi. Shundan so'ng men qandaydir boshqacha yengil tortdim va ko'nglimga ancha xotirjamlik cho'kdi. Ikkimizning o'rtamizda hech nima yuz bermaganligi juda ham yaxshi bo'ldi. U bilan nima ham qilardim? Katta ehtimol ila u men bilan ancha zerikkan bo'lardi va suhbatlashish uchun mavzu ham topa olmasdim. Dedi bizning bugungi qahramonimiz. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'l. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.